Assalomu alaykum barcha-barchangizga. Bugun UFC Mobile'da menejer mod o'yinida va biz yulduzlarimizni ko'paytirib ko'rishga harakat qilamiz va biz birinchi o'rinda sostavimizni ko'rib olsak. Sizlardan iltimos like va obunani bosib unutmanglar. Mana ko'rib turganingizdek 123 over va bizda mana bu sostav. Husnkor, Anthony, Yamal, Rohlet. Shu tarkib. Hozir bu yerda pastlardan Kubarsi, Kubarsi mayli 122 bo'ladi bu ham. Nuno Mendes bor. Ammo bular yaxshi o'ynayapti. Hozircha hammasi yaxshi. Rohaynes bu yerda. Anthony hozir bitta kuchaytirdim. O'yinni bir ko'ramiz. Sizlardan bitta iltimos. Mana shu video 10 ta like qo'yinglar iltimos. Yana boshqa haqida xohlasanglar, Liverpool haqidami, menejer mod, Head haqidami video chiqishini xohlasanglar, shundan video chiqaramiz. Taktikani ko'rsanglar, agar sizlarda shart bor, taktika ko'rsatishimda hamma shu ko'pchilik shu taktikani ishlatyapti. Mayli yulduzchasi ko'p ekan deysizlar. Misol futbolchilar overline past bo'lsa ham ancha zo'r o'ynaydi bu tarkib bilan. Sizlardan bitta like, bittadan obuna. Mendan esa mana shu taktikani ko'rsatish. Agar rozi bo'lsanglar, mana men ko'rsataman. Like bosib qo'yinglar, mana bir uchgacha sanayman. 1 2 3. Sizlarda mana shu taktika, misol hamma narsa tekin bo'lavermaydi-ku. Misol sizlarda oddiy like va obunani bosib qo'yasizlar. Просто u like menga pul kelmaydi. Просто motivatsiya bo'ladi xolos. Mana keyin ikkinchisi bu like bosganlar uchun. Va mana uchinchisi. Shu taktika. Screenshot qo'yinglar xohlasanglar. Biz ketdik o'yinga. Let's go, ketdik. Men hozir sharhlov qo'yganman. Ko'pchilik qanday qo'yishdi ham arabcha. Men o'zim sharhlashim shart emas, gapirishim shart emas degani. Ovozim sal-pal pasaytirib olsam, meni ovozim yaxshi eshitilmaydi. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes qanday olgansiz desangiz, agar men buni shartsizga ham olmaganman. Biron nima qilmaganman. Xullas bitta draftga tushib qolgan. Menga 150 ta shartsiz yetmay qolganda bitta draftim bor edi, ochganman, o'zidan o'zi yurib ketib o'yin tushgan. Hozir normal akkaunt ekan. Akkaunt اهلا بكم مشاهدينا الكرام اينما Mana كنتم يوم sharhlayapti. جميل هنا واجواء جميله مصاحبه لهذه المباراه الكبيره. Hozir محدثكم فارس عوض من كابينة yozib التعليق mana. والطموحات Ha, عاليه في Anthony هذه pul bo'lsa keyin المواجهه. 123 bo'ladi. الاجواء تعبر عن O'rta نفسها bilan bo'lmayapti. بقوه Tursun voy. وبلا شك ستكون مناسبه كبيره كما هو متوقع. ننتظر نعم، الكثير بركة. من الندية والإثارة بين Olise. الفريقين في هذه القمة. جوشا Chap كيميتش solgandir to'plab. Uni برونو bilmadim. فرنانديز Men lekin buni shart تصل الى solmaganman. فرنانديز انتوني Anthony, o pastni qarang. كلنا مع يمين O'zi يامال. saqlayapti, gapirmay qo'ydi. بدري Buni ko'rib turibsizlar, shunday o'ynayveradi. Taktika bo'lsa qarang. برونو Qancha فرنانديز chiroyli o'ynaydi futbolchilaringiz. Bitta foydalanmay qolib qo'ydi. التسلل يشير اليه Ko'z الحكم bilan. واللاعب كان متقارب حقيقه سنتاكد من صحه هذا Yo'q, القرار. ofsayd. Bu video juda uzoq bo'lmaydi, qisqagina bo'ladi. Agar xohlasanglar, kommentga yozsanglar, Vasatda haqida video chiqishi mumkin. Misol men sizlarga siyosiy tavsiya berishim mumkin-da. تقطع الكرة Ya في التوقيت anaqangi المناسب. aql o'rgatib yubormayman, tavsiya beraman. Va head to head haqida qanday oson yo'llarni ko'rib chiqamiz. بيليه Men hozir o'zingiz nima إلى yozgan نونو مينديز chiqarmagansiz desangiz, meni ko'p joy ko'p ضغط vaqtim مستمر yo'q تبادل o'ynagani. الكرات محاولة Просто men لإيجاد sal-sal فرصة orada bir وإيجاد 15 minut طريقة vaqtimni في to'planaman. الدفاع. التدخل لإبعاد Shu الكرة haqda لم yozib ينجح bo'ldi bu yerda. بشكل كامل. Mana xohlasanglar mana ovozini chiqaraman. لم تعد هناك خطورة بالتأكيد. يتقدم فيها يقتل فرصة خطيرة للتقدم في النتيجة. يا الله Mana urib ketdi. الكرة مرت، الكرة عدت، الكرة تجاوزت Sharhlovchi الخط baqiryapti. الأول في هذا اللقاء. Va biz yo'l yubordik. Juda xunuk bo'ldi qandaydir. كرة الهدف شوف التحرك Mayli, تابع comeback qilishga harakat التمركز qilamiz شوف endi. كيف اللاعب تواجد في المكان والزمان وضع الكرة داخل Zahira المرمى o'yinchimiz حارس turibdi. المرمى Hozir bu eng لا kam bal يلام olgan في هذه اللقطة. futbolchini o'rniga tushadi bu. أنتوني Oxirgi تصل إلى ikkinchi taymni ko'ramiz. فرنانديز. تركيز وإصرار واضح في بناء الهجوم. فرصة للتعادل، كرة للتعادل الآن. Shunda ketaveradi. Hech bo'lmaganda misol 0-0 bo'ladimi, 1-1 bo'ladimi, chiroyli o'ynaydi futbolchilar taktika bilan. Taktikalar yo'q bo'lsa bir yana bir kuchli qancha kuchli bo'lsa o'ynalmaydi. O'zim ko'rganman. Bir 21 og'irligimda prostoy futbolchilar bilan full account yutganman 117 paytida. Totti, hammasi Totti full edi. O'shani 3-1 ga yutganman ekan. Puli ham birinchi o'yin. Uy, Kobel. Qanday seyf qildi ko'rdingiz? U yerda ehtiyot bo'lsak. وكولر في الموعد يبعد هذه الخطورة. Eng yomon o'ynagan hozir bu yerda. Antonio'ga chiqaramiz uni. Gabriel kalaba uryapti. حتى يعودوا، التعادل يأتي في هذه اللحظات. نشوف لقطة الهدف، لعب لك كرة عرضية Voy. ولا أروع. Full qilib qo'yib, رأسية headerga رائعة. tiqqanda لم buncha تترك لحارس Men ham المرمى أي فرصة berayotgan bo'lsam, للتصدي. pul qilish yetardi halimda. تتحول النتيجة ولتصبح بهدف مقابل هدف. هذه هي Yo'q, الصافرة نهاية الشوط الأول من المباراة. Hujum kerak endi hozircha. Nima chiqib turasan endi. To'g'ri shu Antoni uyi. Nima deb internet ishlamayaptimi? تغيير سيتم في صفوف مان يونايتد الآن. Hones. Hones ham o'ynasanglar judayam zo'r futbolchi. Nimaga men o'ynatmayapman? Baribir men 45 دقيقة أخرى. انطلاقة لشوط المباراة Sizlar ham الثاني. o'ynatmasanglar kerak. Agar Yamal bilan Antoni turganda, birasi ham 119 bo'lsa agar. شوف الآن التقدم الهجومي من جانب كريستيانو رونالدو. Ikkinchi gol o'tkazib olmasa bo'ladi, اعتراض Hones الكرة في turib مكان foydasi ممتاز. tegdi. Timber جاريث вообще بيل. anaqa ekan. Uncha-munchaga o'yin bermaydi ekan Timber. Simeone'ga برونو o'yinda ko'rdim. فرنانديز. O'yin bermadi почти. To'p oyog'iga tusab qo'yyapti. Simeone برونو вообще فرنانديز. universal futbolchi ekan. Hozir تصل olishni إلى tavsiya beraman. فرنانديز. Sababi o'zi Leve, ملعوبة إلى Leme o'ynaladi, فرنانديز. Reve o'ynaladi, Reme o'ynaladi. To'rtta pozitsiya qaysi futbolchi ko'rasiz faqat Gullitdan boshqa. ممكن هذه، ممكن كرة التعادل. Ya'ni هجمة مستمرة مشاهدينا. cho'zyapti. المدافع يبعدها Ko'rasizmi? بمبدأ O'yin الأمان cho'zgandek bo'lyapti ويلعب ko'rib. الكرة إلى خارج الملعب. Voy, qatib boryapti. Nima bo'lyapti? Unda qatyaptimi yo? Ha, chiqib ketibdi. انتهت الخطورة بإبعاد هذه اللقطة. وصلنا إلى آخر 20 Durang دقيقة من qilishimiz الوقت kerak. الأصلي Normal للمباراة. akam tushdi bizga. Hozir sizlar ham o'zi yutkazyapti وصلت deyishingiz mumkin. Men ham لفرنانديز. har doim ham zo'rni voy qanday zarba ارتدت bu! الكرة من العارضة، وجدت يد حارس Yangi المرمى ikki بعد أن uchga تصدت chiqib qoldi. لهذه الكرة. Ko'rdingiz الله o'zingiz. على هذه اللقطة. Hozir لا sizlar ham زال الجمهور yutgan صاحب deyishlaring الأرض mumkin, lekin har doim ham يغلب yutolmayman. الحضور Men ham على yutavergandim. الرغم من 50 talikka فرصة من chiqib ketgan جديد لكرة bo'lardim. التعادل. Gol. شجاعة كبيرة في التسديد، شوف اللقطة، شوف اتخاذ القرار، لكن اللعبة عدت في اللقطة Sizdan الماضية turishi كانت mumkin. قريبة Har من doim ham المرمى. yutolmayman. Hozir ham himoyachilar hammasi full ekan. جاريث Kohlerlar بيل. bor unda ham, endi Kohlerlar yo'q emas. أوليسي. Bo'ldi. وصلت إلى جاريث بيل. Asosan yutqizdim bo'ldi, vaqt yetmaydi. فقد السيطرة على الكرة، تخرج الكرة وتتحول إلى ركلة Qo'y مرمى. bermaydi ham. وهذه هي نعم. الصافرة تعلن في نهاية المباراة عن فوز الفريق الضيف في هذا اللقاء. تفاصيل وجزئيات بسيطة صنعت الفارق في مباراة كانت صعبة حتى النهاية. في النهاية لا يمكن إلا أن نقول بأنه كان فوزا غير مستحقا بكل تأكيد. Ko'pincha like va podpiska unutmanglar. Yana video chiqishi mumkin. Bu yerda birinchi o'rinda Men jiddiy oldinga o'tib ketaman bundan. O'ynatmay qo'yaman. Aymar, Semenyo. Komandani ko'rsak. Ko'rsanglar mana Nuno Mendes, Totti, Gabriel full, Kohler ham full, Timber full ko'rdingiz. Menikilarchi? Bu endi varatasiz ahamiyat bermaganlar. Kohler ham full emas, bu ham full emas. Nuno Mendes meniki ham hujumda o'ynatyapman, ham oddiyrog'i birinchisi. U Totti emas. Timber, Timber ham нормальный, ammo o'sha beradi Semenyoni. Endi yarim himoyaga kelganda meniki yaxshiroq bo'lishi mumkin emas ekan. Olisi bor bu yerda. Ko'rdingizmi, mendan ancha full ekan bunaqa. Yo'q, Cristiano. Endi arziydi ekan yutishga nima? Bale, Bale'da fizika o'ta нормальный bo'ladi. Cristianoning fizikasini ko'ring, Levada striker kelsa o'ta kuchli bo'ladi agar. Mayli, sizlar bilan shu yerda xayrlashamiz. Salomat bo'linglar. Agar yana bironta qanaqadir video qiziq bo'lsa, kommentga yozib qo'ysanglar, shunaqa video chiqishiga chiqarib kirishga harakat qilaman. Like bosib qo'yinglar va obunani 60 ta qilib qo'yamiz.